Xo'p, boshladik. Savollariz. Da. Kitobingni bergin. Kitobini qo'llaymiz. Ishlamaganlar so'ranglar. Kimda nima savol bor? Bitta kitob olaman-da o'zimga. Biror kun. 95. Sankini olay. 88. 95 ni so'ram uyat bo'ladi. Ishlab berganman-da 95 ni. 88. Ikkin 4-chi darajasi nimaga teng? 16. To'g'rimi? Ikkin 4-chi darajasi nimaga teng? 16 ga teng. Mana bu yerga qaranglar mana. 2 keyin. Bu yerda nima bor? 4-chi daraja ketyapti endi. Mana hozir buni darajasi nima? 1, to'g'rimi? X darajasi. 1-darajalik-ku, ha. 4 ga chiqarish uchun nima qilamiz degandim? Ha, birinchi 2 ga chiqarib olamiz. Ikkinchi darajani keyin yana kvadratga oshirib 4 ga chiqarib olamiz degandim. Esimizda bor-a? Endi nima qilamiz? Mana buni qavsga olamiz-da, 2 qo'yamiz. Buni ham qavsga olib 2 qo'yib qo'yamiz tepasiga. Endi qavsning ichi nima bo'ladi? A minus B ni kvadrati bo'ladi. A kvadrat. To'g'rimi? Qavsga olaman ko'ryapsizlar-a? Qaraymiz. Minus 2 AB plus B ning nimasi? Teng 16 ga. Endi qaranglar, bu nima bo'ladi? 4x kvadrat minus 4x bilan x qiladi, to'g'rimi? Mana minus 4 bor-ku. O'shani bu yoqqa o'tkazib yuboramiz. Nima bo'lib o'tadi u? Plus 4 bo'lib o'tadi. Demak, 4x kvadrat qo'shilgan 1 taqsim x kvadrat nimaga teng shunda? 20 ga-da. Mana minus 4 yoqqa o'tdi. 20 ga. Ha, endi mana daraja 2 bo'ldimi? Yo'q, mana qarasiz. Mana minus 4 u. U tomonga o'tsa, plus 4 o'tadi. Yo'q, minus 4 plus o'tadi. Xo'p, endi buni mana 2-darajani 4 ga chiqarish uchun nima qilamiz endi? Yana 2 ga o'tirib 2-darajaga oshiramiz. Yana kvadrat qo'yamiz, bu yoqqa ham yana nima qo'yamiz? Kvadrat qo'yamiz. Qavsning ichi nima bo'ladi endi? A plus B ni kvadrat. A u mana 16x4 A plus B ni kvadrat qanaqa? Plus ko'paytiramiz, plus. Teng nimaga? 20 ni kvadrat 400. Bu bilan bu ketadi. Mana plus 8 bu yoqqa nima o'tadi? Shunda 16x ni 4-chisi qo'shilgan 1 taqsim x ni 4-chisi 390 408 dan ayirdik. Yaxshi. Zo'r. Keyingisi. To'qsoninchisi. Bu ham xuddi shunaqa 90-chisi ham qaranglar. Ikki y ni topishimiz kerak, ha? O'quvchilar, qaranglar, chalg'imaymiz-da. Mana shuni topishimiz kerak. Buni qaranglar, bunga qaranglar-da, bunga qaranglar. Ha, agar buni kvadrati bo'lganda edi, bu paydo bo'lardimi? Ya'ni to'liq bo'lmasa ham bir qism paydo bo'lardi. Shuning uchun buni a deb olamiz deb o'quvchilar. Ikkala tomonni kvadratga oshiramiz. Kvadrat, bunda ham kvadrat. A plus B ni nimasi? Oshiramiz kvadratga. Teng a kvadrat, to'g'rimi? Endi qaranglar, mana bu bilan mana bu joyga qaranglar va bunisiga qaranglar. Ko'ryapsizlar? O'sha narsa bor mana. Yani shu ikkalasini yig'indisi bor mana. O'rniga 81 qo'yamiz plus 20 bo'ladimi? X y nimaga teng? To'g'rimi? Mana a endi bizga a kerak-da, a topish. Ha. Bo'ldi.
Keyingisi. Labay. Aha. 20 kira 2. 40. Yaxshi. Keyingisi. Savollaringiz yana. Ishlamaganlaringizni, ishlamaganlarni so'ranglar. Ishlamaganingni emas, ishlolmaganingni so'ra. Yetib bordimi? Yaxshi. Gapiringlar. 92. Nima qilib ko'rding? O'zi o'yladim kecha, shuni tushuntirishim kerak edi deb. Aha. Oshirish kerak edi. Nimaga qilmading shu ishni? A kvadrat plus B kvadrat plus C kvadratni qiymatini topishimiz kerak. Xo'p. Voy, ko'chiramiz. Nima qilamiz? Aha. Minus mana bunaqa yozardik-a? Eslaringizda bormi? Plus 2AB A minus C. Endi B bilan minus C. B bilan minus C. C minusdan turibdi-yu. Biz formulani bunaqa o'rgandik. O'rtasi pluslik bo'lgani uchun o'rgandik-da. Hammasi plusligida o'rgandik-da biz formulani. Bu yerda men nima turibman bu yerda? Shunaqa. Ha, shunday. Teng 9 gami? 3 kvadratiga-da, mana bu kvadratiga. Xo'p, demak A kvadrat B kvadrat plus C kvadrat minus C ni kvadrati bo'lganda minus qolib ketadi. Bu yog'i 2AB 2BC teng nimaga? 9 ga bo'ladi. Endi AB qaranglar, AB ni o'rniga mana buni qo'yib yuboramiz. Ikki A kara B nimaga teng? Mana bunga tengmi? Demak, qavs ochamizda BC plus CA deymiz. Minus bu yerga keldik endi. 2BC teng 9 ga. A kvadrat B kvadrat C kvadrat 2 bilan ko'paytirib chiqamiz har biriga. 2BC plus X 9 ga. Mana qarang, 2BC bor, minus 2BC bor. 2AC minus 2AC. Ya, ketadi bu. Shunda A kvadrat B kvadrat C kvadrat keyingisi olib qo'ydim sen kitobingni. Mayli. Unda bor kitob. Quchoqlab o'tiribdi yashirib. Yo'q, bu ishlashga harakat qilmagan bu yog'ini. Da. Bor savol. Bu ham ishlamagan. Xo'p. Keyingi mavzudan bormi? 17-mavzudan. Nechini? 106 mi? Oson-ku mana. A kvadrat minus 2AB bo'ladi. Ko'rinib turibdi o'zi. Qanday aytibdi? X plus y A ga teng deyapti. X y teng B ga, x mana bunaqada mana. Bu nima edi? X plus y ning kvadrati minus 2x y midi? Bu ona yig'indisi A. A ning kvadrati minus 2 kara x y ning o'rniga B qo'yamiz. Bu iqtidorli bo'lish shart emas. Ha? O'chirayim bo'ldim. Xotiram to'lguncha turadi dedi.
Xo'p, endi ko'paytuvchiga ajratishni davomini ko'ramiz. Xo'p, mana shu misol yig'ishtiramiz. Xo'p, mana shuni ko'paytuvchiga ajratishimiz kerak. Qanday qilamiz? Ikkalasida ham nima bor? Bir xil qavs bor, to'g'rimi? Mana ikkalasida mana a minus b bor, a minus b. Yani bir xil qavsni minus b deymizda ko'paytirish qilamiz. Mana bu qavsni yozamiz. A plus 2b bo'ladi. Plus qo'yamiz. Da buni qolib ketgan qavsni yozamiz. Chunki buni tashqariga chiqarib yozdik-ku. Bunisi qolib ketdi. O'shanisini yozamiz. Mana. A minus b bo'ladi. Mana bu a bilan mana bu qo'shiladi. 2a bo'ladi. 3b bo'ladi. Tamam. Xo'p. Xo'p, buni nima qilamiz endi? Malades. 5x minus 4y bo'ladi, ha? Mana minus qo'yasizlar-ku, qaranglar. Tasavvur qiling, mana buni oldinga olib chiqib ketdik. Ha, buni olib tashladik. Hozir bu minus bor. Minusdan keyin qavs kelganmi? Bu degani mana bu qavsni hozir ochib yozamiz-ku biz mana bu yerda. Mana bu qavsni ochib yozdik, to'g'rimi? Bu qavsni ham ochib yozayotgan paytimizda mana bu minus buni ishoralarni nima qiladi? O'zgartiradi, ta'sir qiladi. Ya'ni minus x minus tushundingizlar-a? Bu x plus y 5x dan ayirsak x ni 4x minus 4 u minus 3. Mana minus 4 minus 3 nima bo'lardi shu yoqda? Minus 7 bo'lardi, ha, minus 7 bo'lardi. Tushundingizmi? Ishorasi bir xilmi? Qo'shib o'sha ishora qo'yiladi. Bo'ldi, javob shu bo'ladi. Tushundingmi? Yaxshi. Xo'p, mana shunaqa qilib bemalol mana bunda ham x plus y bor, mana ko'ryapsanmi? Bunda ham x plus y bor. Bir xilliklar tashqariga chiqish kerak edi. Ikkalasidan ham x plus y ni chiqarib olamiz-da hozir. Ha, yo'q-ku. Endi nima qilamiz? Yo'q-ku. Aha. Ha, minuslikda joyni o'zgartirgan payt nima bo'lardi? Yo'q. Minus tashqariga chiqadi. O, malades. Gaplashgandik, mana qaranglar. Mana bunaqa gaplashgandik. A minus b ni biz bemalol b minus a yozib bilamiz. Faqat oldiga nima chiqarishimiz kerak? Qilib yozishimiz kerak. Tushundingizlar-a? Shunda o'zi buni joy almashtiramizmi? A minus b bo'ladi-yu. O'sha paytda o'shani minusi mana oldinga chiqadimi? Shunda oldinga chiqqan mana plyusni nimaga aylantiradi? Minusga aylantiradi. Yo'q. Sabr, keyinchalik. Hamma tushundimi? Mana buni joyini almashtirdik. Minus oldinga chiqqan uchun mana bu minus bo'ldi. Yo'q, keyinchalik o'zgaradi. Minus b ni qavs tashqariga chiqarib olamiz.
kvadrat minus 2x plus 2x. malades. Ha, shuni aytmoqchi edi-da u. Voyda. A A minus B. minus B. Bu bilan mana bu. 4x. Qay bu bitta bor degani mana. Bitta x kvadratdan ikkita x kvadratdan ayirasan degani. X kvadrat bo'ladi. Xo'p, minusdan qoladi-da. Mana 1 dan 2 ni ayirsangu. Minus x kvadrat. Keyin mana bu bilan bu. 3y kvadrat. Endi qaranglar. Mana a plus b turgan bo'lsa, buni b plus a qilib yozsak bo'ladi. Plusga o'zgarmaydi hech narsa. Joyini o'zgartirsa bo'ladi bemalol. Shunda mana buni joyini o'zgartirib qo'yamiz. Ya'ni a minus b deymizda. O'rta plusku. Birinchi buni yozib turib, davomidan minus x kvadrat yozib qo'yamiz. Tushundingizmi? Ya'ni bu yerda mana minus x kvadrat bitta sonda, plus 3y kvadrat bitta son. 3y kvadratni oldinga oldim, minus x kvadratni keyinga qo'yib qo'ydim. Xo'p, shunaqa qilib, necha keldik? 31 ga keldik. Ha, nima chiqadi? Ha, ikkalasida nima bor? A minus B bor, to'g'rimi? Xo'p, bunda A minus B nechta? Ikkita. Ha. A minus B ni chiqarib olamiz. Shunda A minus B plus 3. Mana qana 3 bilan mana bu qoladi-da. O'sha ikkalasi A minus B kvadratini Yo'q. ikkinchi A plus B kvadrat. Mana qaranglar, 3 ni o'zi, to'g'rimi? Keyin mana A plus B qolishi kerak-ku. Ha, birdan ko'paytirsa bo'ladi. Ya'ni 3 ni A ga, 3 ni 3A plus 3B qilib yozamiz. Ya'ni 3 ni mana bunday har bir ko'paytirib keyin yozamiz. Tushundingmi? A minus B, bu bilan bu 4A minus B ga 3 mana minus 1 ga 3 qo'shyapsan-da. Minus 1 ga 3 qo'shsa nima bo'ladi? Plusdan 2 bo'ladi. Kattasidan kichigini ayirib, kattasini qo'yasan. Xo'p, endi qaranglar, shu bilan bo'ldimi? Yo, davom etsak bo'ladimi yana? Bo'ladi-ku. Ha, mana bu ikkalasidan nimani chiqarsa bo'ladi? 2 ni chiqarsak bo'ladi, to'g'rimi? O'sha 2 ni yozamiz oldinga. Sonlar boshiga yoziladi birinchi bo'lib. Mana bunda ham 2 bor, bunda ham 2 bor-ku. Bu ikkalasida bo'lsa bo'ldi, bu ikkalasidan 2 ni chiqaryapman. Yo'q, 2 ni chiqardim. A minus B deb yozdim. Shunda 2A plus B qoladi. Tushunarli bo'ldimi? Ya'ni sizlarda mana o'tgan ishlab keldingizlar, mana buni ishlab keldingizlar, mana bunaqa qo'l ishlab keldingizlar. Shunda nimani chiqardingizlar? Ha, 2 ni chiqardingizlar. 2A plus B bo'ldimi? Ha, chek yo'nda A minus B ham bor-da. Ikkini ko'paytirib olamiz. Ko'paytirganda Ko'paytirmaymiz, ha. Ko'paytiruvchi degani, ya'ni mana bunaqa turibdi-yu. Ko'paytiruvchi degani bir son chiqarib olish kerak deganda. A minus B'dan keyin yozish kerak emasmi? Aytdim-ku mana o'rtaga yozsa ham bo'ladi. Ya'ni qoida bor mana. A ko'paytirilgan B ko'paytirilgan C desa, buni misol uchun B ko'paytirilgan A ko'paytirilgan C desa bo'ladi. Yo'q, shu narsa. Mana A minus B ko'paytirilgan 2A plus B bo'ladi-da. O'sha 2 ni oldinga chiqarib yozaman. Tushundingizmi? Ya'ni son qismi bor, mana o'zi son. Ko'paytmadagi son oldinda yoziladi har doim. Ya'ni birinchi son keyin harf yoziladi-da. Shuning uchun birinchi sonni yozdim-da, keyin harflar yozdim. Tushundingmi? Xo'p. O'chiraymi buni? Rasmga Ol rasmga ol.
A minus B yok. İkincisida minus chiqarib olsak bo'ladi. Keyin A minus B'ni kubi bo'ladi. A minus B kvadratini chiqarib olamiz. Biz chiqarsak pul qolib ketdi. To'g'ri aytdingiz. Qaranglar. Yaxshi qaranglar. A minus B ning darajasi kvadrat turgan bo'lsa, Demak, A minus B'dan ikkita buni deymiz. B minus A ni kvadrat bo'lsa bo'ladi. Yo'q. Lekin kubi turibdi. Lekin kubi. Yo'q, tushuntira olmaslik. Nima ekanligini tushuntiramiz. Ya'ni bo'ladi. Nima uchun bu A minus B ko'paytirilgan A minus B deganimi? Hozir buni joyini almashtirsak B minus A bo'ladi, minus oldinga chiqaradimi? Xo'p, buni ham B minus A qilsak, bu ham minus oldinga chiqaradimi? Oldinga chiqqan payt mana bu minus bilan nimaga aylanib ketadi bu? Plyusga aylanib ko'paygan paytda tushundingizmi, tushunmaysizlarmi? Mana shu joy mana bu A minus B ni B minus A qilib yozsak, tushuntirgan payt qaranglarda menga. Men tushuntirgan bir bilan gaplashib o'tiribsan-da, men yozib bo'lganingni tushundingmi, yo'q deysan. A minus B, to'g'rimi? Boya aytdim. Shuni B minus A qilib olsang, oldiga nima? Minus qo'yamiz, to'g'rimi? Tushundirmas. Dozmi qarang. Xo'p, ana endi mana bu narsani, mana buni. Bular yo'q. Buni joyni almashtirib B minus A qilib olsang bo'ladi. O'sha paytda oldiga nima qo'yamiz? Mana minusni qo'yamiz. Endi buni ham joyini almashtiramiz. B minus A qilib olsak bo'ladimi? Buni ham oldiga minus qo'yishim kerakmi? O'sha minus bilan mana bu minus. Endi plyusni yozmasam, mana qarang. A minus B teng bo'larkan B minus A, B minus A. Shunda bu narsa buni kvadratimi? Buchi buni kvadrati. Xo'p, kvadratlikda demak joyini almashtirsa bo'lar ekan. Agar kublik bo'lsa-chi? Ya'ni kubi bo'lsa, bu degani 3 da yoziladi deganimi? 3 marta aylantirasanmi? Har aylantirganda bittadan minus oldinga chiqadimi? 3 ta minus ko'paysa nima bo'ladi? Minus bo'ladi. Ikkitasi ko'paysa plyus bo'ladi. Yana bittasi ko'paysa minus bo'ladi. Bu degani minusdan bo'ladi. B minus A nimasi bo'ladi? Kubi bo'ladi. Tushundingmi? Xulosa qilamiz. Darajasi jufson bo'ladigan bo'lsa, xavfli joyini almashtirsak bo'ladi. Hech narsa o'zgarmaydi, minus qo'yilmaydi. Daraja 90 bo'lsa, aylantirgan paytimizda qavsning oldida minus paydo bo'ladi. Bu yerda shu narsa kelgan. Mana kublik borib, joyini almashtirsak mana bu bilan bir xil bo'ladimi? Shuning uchun shuni misol ishlash uchun tushuntirdim sizlarga hozir. Mana A plus B, A minus B ni kvadrati. Keyin bu joyini almashtiraman. Ishora qo'ymadim. A minus B ni kubi qildim. Xo'p, mana bu nima bo'ladi shunda? Minus oldiga chiqqan uchun nima bo'ladi? Plyus bo'ladi. Endi bir xiliga chiqarsak bo'ladi. Endi bir xilligi bor-da. Ikkalasida ham A minus B ni nimasi bor? Ikkidan bor-da. Bunda A plus B plus bunda nima? Ha? Endi buni ham chiqarib 2 ga ko'paytiramiz. Bu bilan bu 2 ham bo'ladi. Plus B minus B. Ana A plus B qolib ketdi-ku. Yozdik A plus B. Ko'paytirilgan nima bo'ladi? 2 ani o'zi qoladi. Shu bilan B'lar ketdi-yu. 2 ani o'zi qoldi. Bu shu. O'ttiz to'rtga qaranglar endi. A minus B'ni uchinchisi A minus B 4-inchisi chiqib ketadi. Bu ikkinchisini minus chiqarib olsak oldidan. Demak, bir xilliklari. Bunda A minus B, bunda B minus A. Buni birinchi nima qilish kerak ekan? Almashtiramiz. 2 ga plus. Almashtirsak, minusni oldinga chiqaradi, to'g'rimi? Chunki darajasi nima? 90. Minusni chiqardi, o'rta nima bo'ladi? Bir xillik nima bor? A minus B.
Ha, minus bilan 4-inchisi bor. To'g'rimi? Bunda ham 4-inchisi bor, bunda 5-inchisi bor. Darajasi kichigini chiqaraverdik, 4tasi chiqdi. Bunda 5 ta bor, bunda 4 ta bor. 4tasi chiqadi. 4tasi chiqadi tashqariga. Buni katta qavs ochamiz. Xo'p, ana endi bu chiqib ketgan 4 talasi ham, to'g'rimi? 4 ta chiqib ketdi, bittasi qoladi. Qo'shish. Endi buni bittasi qolgan. Bu bilan bu 3a bo'ladi shuni. 3a ni birinchi yozaylik. 3a. Şu joylar boshqa yozdim hozir. Ha, shu joyga 3a ni oldin yozib qo'y bunda. Bunga. Mana ikkinchisidan. Bir xillik bormi? Siz ikkinchisidan. Bir xillik bormi yo'qmi? Qaranglar. Nima qilsak bir xil bo'lishi mumkinmi yo'qmi? X chiqaraveramiz. Chiqib bo'ladi. X min y bo'ladi. Ha, bundan ikkalasidan 3ni chiqarib olsak, x min y bo'ladimi? Bu ikkalasidan ikkisini chiqarib olsak, y min y. to'g'ri olamizmi yo'qmi? Demak, a x minus y. 3ni chiqarib oldik. Bu ikkalasidan nimani chiqaramiz? X ni chiqarsa y minus bu ikkalasi bir xil bo'ldi. Lekin Yo'q. bunisidan Bir xil chiqarib olishimiz kerak. Qo'ydan X, Y. ha, buni nima qilishimiz kerak birinchi bo'lib? Buni aylantirib olishimiz kerak. Bulardan bir xil bo'lib aylantirib olsak. minus bo'lib ketadi. Ha, minus x bo'ladi. X minus endi bir xillik qavm tashqariga chiqadi. Chiqaramiz. A minus 3 minus x qiladi. Cho'q shu. Shuni buzun shu yergacha. Qirq ga qaranglar. X bu. Burada. Hammasi X bor. Hammasida x yo'q. Mayda chiqadi. Mana birinchi ikkitasidan x kvadrat chiqaramiz, x plus 1 bo'ladi. Keyin bir xil. Shoshmay turgan ular fikrlasin ozgina. Ular fikrlasin ozgina. Nima sen ko'rgandan bilolsan, ha? Bu ham shu ertaga chiqish kerak edi. Ko'rgandan biladi. Shunda X chiqadi. Shu kutolman nima deyishni. Nimadir qilsak, bir xillik narsa paydo bo'ladi. Bu x chiqaramiz yo'qlar-da mana. Uchalasidan x ni chiqarsak. Bunda x yo'q. Yo'q, mana qarang. X ni chiqarsang qarang. X kvadrat plus x plus 1 plus 1 bo'ladi. Bu ko'paytuvchi ajratish emas bu. Biri chiqadi. Birini qayerga chiqarasan? Birdan chiqarsa xuddi shuni o'zini yozib. Birinchi qayerga chiqmaydi? Uchinchi X Sizmi? Birinchi ikkitasidan. X. Bilaman. Nima qilish keraksa shartida. Ko'paytuvchi ajratish kerakmi? Mana ikkitalik, uchtalik qavs qilish kerak. X ni chiqarsak bo'lmaydi, ha? Boshda ikkitasiga qaranglar-da. Shu qaysi tarafga qarang. Yo'q. Yo'q. Boshda ikkitasiga qaranglar. Nimanidir chiqarib olsa bo'lmaydimi? Bo'ladi x ikkinchisi. Xo'p, nimadir qolmaydimi? X plus 1 bo'ladi. Nima qiladi? X plus 1 bo'ladi. Xo'p, x plus bu yoqda ham bormi keyin? X plus 1 chiqaramiz. Ya'ni bu ikkitasidan x kvadratni chiqarsak, bunda x bunda nima bo'ladi? 1 bo'ladi. Bu yoqda ham x plus 1 bormi? X plus 1 ni qavs qilamiz-da. Bitta sonda bo'lamizda. X plus 1 chiqadi. Ikkalasidan x plus 1 ni X kvadrat plus 1 bo'ladi. ha, bu chiqib ketsa, o'rniga nima qolardi? 1 qolardi. Tushunarli bo'ldimi? Bilamayman, tushunmadinglar. Yaxshi. Tushunasizlar, yaxshi. Xursandman. X kvadrat bo'ladi. O'sha x kvadratga qo'yib qo'ying. Mana shu. Ikkita deyapti. Hozir. Yo'q, bittasini chiqarib oldik, bir xilchasini. Mana bu ikkalasiga x bilan chiqardik. Yo'q, x kvadrat ko'paytiruv x qo'shuv 1 bor, to'g'rimi? Ikkita qavs pastda.
Pastda. Pastda. Ikkita Ikkita qolsa. bir xilini chiqarib oldim. Xo'p. 3 yo'l qo'yganiga. X kubmi? Ha. Yo'q bo'ladimi? Qaytib ko'paytirsang shu paydo bo'ladi. O'shanda x kubi paydo bo'ladi, plus bo'ladi. Ko'paytirsa x plus bo'ladi. Ha. Bu bilan bu ko'paysa x kub bo'ladimi? Plus bo'ladi shunday. Yo'q, mana bu bilan bu ko'paysa x kubi. Bu bilan bu x bo'ladimi? Bu bilan bu paydo bo'ldi. Bu bilan bu ko'paysa x kvadrat, bu bilan bu ko'paysa baribir. Qanday ko'paytirib jo'natayotgan paytda u tepada ham hisob qaytib paydo bo'lmaydi. Yo'yib yuborishing kerak, mana buni yo'ysang, tepadagi kelib chiqishi kerak. Qisqartirib. Qaytib kelib chiqadi, u qachon kelib chiqqan? O'zimizda ham mana misol bor edi mana. Oxiri mana bu javob chiqdi. Tepadagi chiqmadi. Tepadagi chiqdi. Qayerga ketdi misol uchun mana b minus a degan narsa. Mana bu yerga qaragan. Chiqqan javobimiz yetadi. Bunisiga qarang. Mana bunga qarang. Bunga qarang. Chunki x kvadrat bor, to'g'rimi? Mana bu yerda. Bunda yo'q x kvadrat. Qayerga ketdi? Tushundingmi? Bir xil bo'lmaydi bu narsa. Nima o'ylamaymiz? Xo'p, faolga qaraymizmi? Rasm vositasiga 46-misol. O'chiraman. Birinchisini x'ni, ikkinchisini y chiqarib olamiz. Tamam. Hop, 46-siga qaranglar. Ax qo'shamiz bx qo'shamiz ay qo'shamiz by. Birinchi. Mana boshda ikkitasiga qaraymiz. Bu yerda shart emas, hammasidan nimadir chiqishi. Achchiq. Ayol. Nechtadir bir sherik qolsak bo'ladi, ya'ni bir-biriga sherik qilib. Qaysi bilandir sherik qilsalar bo'ladi. X bilan y. 2 a. Qanday ekan? Ani bilan y chiqarsa bo'lmaydimi? X bilan y. Qaysidan xdan chiqaramiz? Shu Boshidagi ikkitasidan nimani chiqaramiz? Xni chiqaramiz. Ha, bu Ikkitasidan nimani? A qo'shildi. Endi ikkalasidan A keltirib chiqaramiz. X plus y. ha, x bu. Yo'q. Keltirganmiz. dahosida. Yo'q, Geniylar, geniy. Bunday pint. Sizlar ustoz. Mana. Bunisiga nima qilamiz? Aytaysiz, Ikki birinchi mana bilan o'rtasidagi ikkita bor, ikkiini chiqarib olamiz. O'rtasidagi ikkitani. Sekidagi. shunday. O'rtasidagi ikkitani chiqarib Ha. olamiz. Bir bilan 4, 2 bilan 3. Abdulasi, Ikra shokka tushib qoldi. 1 bilan 4. Mana bu A-si. Abi, Ha, chiqadi. minus A deb turibdi. Minus A ni chiqarsak, C minus D. shundan minus nima uchun bo'ladi? Minus 2 bilan chiqadi. Endi mana bu ikkalasidan, mana bu bilan bundan. 2 bilan 2B nima? chiqadi. Mana 2B ni chiqarsa, Virus bilamas. Minus qaraysa, bilan shurasiga qaraysa nima chiqaramiz? Minusni chiqaramiz 2B. Yo'q, minus. shunday. 2B nima? Ikkalasiga 2B bor-ku. Ishorasini nima qilib chiqaramiz? Plyusga qilibmi, minusga qilibmi? Minus. Agar minus chiqarsak mana. Bu degan mana minus 2B ni chiqardik degan. Tushundingizlar? Minus 2B chiqardik hozir. Mana bu deb qoladimi? minus Endi qani plus 2B turibdi-yu. Minus ketadi minus. Yo'q, bo'ldi qani minus 2B ni chiqardik. Yo'qni eshitinglar endi. Mana minus 2B chiqdi. Mana bu yerdan plus bor, ikkita chiqsa, to'g'rimi? O'sha bitta chiqsasi chiqdi deb tasavvur qilinglarda, bitta chiqsasi qoldi mana. o'shanda ishorasi Minus. Ha, minus C bo'ladi. uni Tushundingmi? Endi qani bu bilan buni qaranglar. Qaysi bilan? Virus ketadi.
Buni almashtiramiz, ha? Shuni ishlab chiqaramiz. Minus 2b. 2b, c minus d bo'ladimi? Ikkalasidan c minus d. A plus 2b. Bo'ldi. Qo'yamiz. Buni senga gapiryapman. Minusiga. Ha, buni senga maqlamiz. Bundan to'rt bilan ustoz mana endi Qayerdan sherik qilamiz? x kvadratni chiqarsak x plus 4, keyin 2 ni chiqarsak x plus 4 bo'ladi. 300. Boshdan ishini 4 bilan 8 2 ko'paygan 2, 4 ko'paygan 2 deb olsak bo'ladi. bunday qilgandan ko'ra birinchi bilan ikkinchidan x kvadrat, ikkinchisidan 2. Chegana boshida ikkita bor-ku. X kvadrat. Shu yerdan x kvadrat chiqarib ko'ringlar. 2. X X kvadratni qavtasiga chiqargan nima bo'ladi? x plus 4 bo'ladi. X plus 4 qoladimi? Endi bu yoqqa ham qaranglar. Ikkinchi chiqaramiz. Ikkinchi chiqarsa bo'ladimi ikkalasidan ham? X plus 4 chiqaramiz. Bo'ladimi ikkinchi chiqarsa? 2 plus 4 bo'ladi. Shuni. Yo, bundan 2 ni chiqarsak x plus 4 bo'ladi. ha, kim bir xil bo'ladimi ikkalasi? X plus 4 chiqarsak 4 chiqadi. O'shanda x kvadrat Plus 2. Birinchisidan ikkinchisidan 7 tani Yetti. chiqaramiz. Ikkalasida ham 7 bor, ikkalasida ham 5 bor. a bor, to'g'rimi? Mana 7 tani chiqarib olsak, a minus x qoladimi? Bu ikkalasida nima bor? 5 mi? Plus 5 chiqaramizmi? X minus a bo'ladi. Xo'p, bir xilmi? Yo'q, almashtirib olamiz. O'shanda a minus x qoladi. Minus 5 bo'ladi. Minus 5. Aha, a minus x bo'ladi. a minus x 7 minus 5. Ustoz yozganda keyin gapiradi. Yo'q, o'ylayman o'zgacha. Siz yozgandan keyin gapiradi. O'ylab ko'rmoqchi narsam. Ay, tushmaydi, bilasizmi? O'shanda ustoz. Qanaqa bilan bunaqa olib yursa o'zing bilan? Sen tushunmaydiganlarni Ustoz bilmayapti. atrofingda yig'ib. Ustoz Sen tushunsanmi buni? 16 Tushunsanmi? bo'ladi shunaqa. Ham tushunmayapsan. Mouse tushuntirmas. Ustoz tushunmasdi. Ustoz tushunmasdi. Qo'ygan ishni ishlatmasdi. Ko'rbatdan chiqarib olamiz. Sanoda uchardi, bu yoqda o'tikda. Qaysidan sherik qilamiz? Ustoz minus qo'yadi 20 bir bilan qilib o'shanda minus qo'yadi 16 bo'ladi. Mana berib ketdik ikkalasini. O'zi bilan o'zi bo'ladi. Klan problemasi bor odamlar. Ustoz mana 2 ko'paygan 2 chiqadi shunda 2 ko'paygan 10 qoladi. 10 qoladi. Ustoz bunda 2 qilamiz. Sizga endi tashqariga chiqib ketadi. Yoqmay qoldi. Ustoz 2 ko'paygan 10 20 yo'qda 2 ko'paygan 2 chiqadi shunda 2. Ha, ikkalasida ham 4 bor-ku. 20 yo'qsa 5 chiqadi ustoz. Ha, birdan 5 qoladi. 4 chiqadi 4 chiqadi 5 Ha. chiqadi. 20 bilan 15 chiqarsa Bir narsa. Bir narsa. 20 dan 15 ham. unda 5 qilamiz. Ha, o gapiradi. 5 markamiz gapiradi. To'g'ri. Yo'q, yana 5 ni o'zi chiqadim faqat. Qay chiqadi? Mana bu bilan buni sherik qilaylik deyapti-da endi. Sanki ham to'g'ri. Qilsa bo'ladi. T kvadrat chiqadi. Nima qoladi? 4b Minus 3 A. o, malades. Bu ikkalasidanchi? Minus bo'ladi. Yo'q endi. Yo'q, O'ylashimiz bundan kerak. buni chiqaramiz. Ikkasidan ham p, plusdanmi minusdanmi? Nima Minusda. Plusiga chiqaraylik, har doim oson bo'ladi o'zimizga. 3a minus 4b. O. Bir xilmi? Bir xilmi, ikki xilmi? Boshqa plus ishorasi qilsa minus ketadi. Plus bo'lib ketadi. Minus bo'lib ketadi. Minus 3 a, birdaniga yozaman, qaranglar. 5t kvadrat minus P. aylantirdik, minus oldinga chiqdi o'sha. Tushunyapsizlar sizlar ham?
Boyagi yaxshi edi-ku, birinchisi. Bir chiqadi javob. Xo'sh. Ko'ring bo'sh. 62. Qarang 62 ni. Baland o'qiyman. M kvadrat. Nimadir eslasa keladimi yo'qmi? Plus 2mn plus n kvadrat. Minus n kvadrat. Plus n kvadrati. Endi bu ikkalasi qoldi. Nimani chiqarsak ular ikkalasidan? X. Minus x. Minus x chiqaraylik. Minusdan ham chiqyapti-yu. Oho. M plus n. Buni bittasi qoldi-yu, mana bittasi. Ikkita qo'yadi. Ha. Ko'rzdan bilasizlar-da. Nima ko'ramiz? Tushunarli bo'ldimi? Yaxshi. Bizga yenisizlar. Ha? O'zlari bilmaysizlar. To'g'rimi? Necha bo'ldi soat? 5 ta. 5 ta kam? Kechira. Burada Aziz Riyamız varsa. Bitti ders açalım. Kim varsın? Yok ya. Riyam. Arkadaşlar. Strateji xato qilib qo'ydik. Kim bahsedecek? Madina. Hop, mana eng oson misol shu bo'lsa kerak. Sizlar qaranglar-da, mana qarayman bu misolga. Eshitinglar o'qishdan. Alo, inglizlar keyin tepadilar. Uchta chiqadi. Uchta chiqmaydi, ikkita chiqadi. Ikkita chiqadi. Bir joyga bilan bir joyga Ha. to'plab. Naqsi ham bo'ladi. Yoki Yoki boshdagi ayt. boshdagida x kvadratni, ikkinchi 3 bilan 4 dan y kvadratni, 5 bilan 6 dan z kvadrat. Sen ikkita chiqadi. Yo'q, davom bor-da uni. A plus b bo'ladi, to'g'rimi? To'rtta chiqadi. Bundan keyin bundan kvadrat chiqarsak a plus Hammasi lab üstü. hammasida ham a plus b bormi? X kvadrat. Tushundingmi? Bunlar chiqadi. Yo'q, chiqmaydi bo'ldi. Sizlar mana bunaqada qaranglar. Matematika shunaqadir. Yo'q, qaraysan, qiyin bo'ladi-da. Ochib qaragan payti. Lekin o'shani uchgani olib daftarga yozishni boshlasang agar, yo'q, fikr kelishni boshlaydi. Yo'q, battar emas. Fikr kelishni boshlaydi senga. Oldingi misollarni yozib ishlagan bo'lasan-ku, yozgan paytda miyangda nima o'zadi o'sha narsa. O'shanga o'sha misolga o'xshaydigan misol yana qayta yozsam-mi, sraz miya hozir yozayotganingni oldingi yozganingni bog'laydi. Oddiy huquqdan test ishlayotgan payting, ma'lumotlarni o'qigan payting, oldingi mavzu bilan bog'laydimi, sraz miyang esingga keladimi? Bu ham xuddi shunaqa narsa. Shu uchun qarab turib bo'ldi, qiyin ekan demas, yozib ko'rish kerak. Nimadir qilib ko'rish kerak-da. Yozsalar chiqadi misollarni javobi. Davay. Yoz bizga chiqadi, to'g'ri keling. Oq cho'zib. O tushunmasdi ular gapini. Bu maqsadi shu-ku. To'g'ri? Yo'q, ishlashdi. Uyda ham ishlaysizlar. Uyga boramiz hammasi qiyin ketadi. Kimga qarab bilmayman. Mana shunday kerak. Yaxshi bo'lgan chiqaramiz. X kvadrat
X kvadrat chiqarsak, A minus B plus A minus B. bundan nima chiqarsak A bo'ladi? minus 3 qolib ketdik. A minus B. 3 tutmaz. S chiqadi. Kvadrat qolib ketdi. Bundan nima chiqaramiz? Minus S chiqadi. Nima qolib ketdi? Minus Yozib x kvadrat minus y deb o'qish. Yo'q, x kvadratdan Hozir tushunib turamiz hozir. Minus y ni chiqarsa x kvadrat plus y bo'ladi. Bir xillik bo'lmadi-ku? bo'ldi. Ammo minus chiqarsak x plus y bo'ladi. Mana ikkalasida bo'ldi, ko'rsizlarmi? keyin ikkalasi bir Qaranglar, o'zi qoida bo'yicha boshqa ishlanish kerak-da bu. Ya'ni Ha, lekin neyse. A minus b x kvadrat plus y bo'ladi, to'g'rimi? Keyin bu bilan x kvadrat plus y. yana chiqadi. Ya'ni bir martaga emasda, ikki martalik chiqdi bu yerda. Keyin a minus b minus c. A minus b minus c. Mayda ishlar. Bu ilesizligi. Shunchasi ishladi. 81. Eng yomon bo'lgan. Birinchi fikrlab olaylik keyin. Eng yomon bo'lgan misollar mana shu yerda. Yoz olasizlarmi buni? X plus 2 x plus 1 ga ajraladi. To'g'ri. Shuna qayerga tushuntirish bilmayman. Tushuntirish ma'nida siz. Tushuntirib ko'raylik. Hozir. O'chiraymi buni? Bilmayman, shuni qarashdan bilsa. Ha, shunga aytolmanda, shuncha yomon deyman-ku misolni. Qarashdan. Misol olsam. Lekin tushuntirish. Hammaga o'shanda. Yolda. Hammaga tushuntirishdi. X 3 shartni. X kvadrat qo'shamiz, 3x qo'shamiz 2 turibdi-da. Mana shunday ko'paytuvchiga yozishimiz kerak. Qanday qilib? X kvadrat chiqadi. X kvadrat chiqadi. 1 plus 2 qoladi. X plus 2 qoladi. X plus 1 chiqadi. Hatta burger olsa. Ustoz mana 3x dagi minus x kvadrat qolsa x kvadrat chiqadi. Shunda x o'zi qoladi plus 2 bo'ladi. Ikkiga mana qilish kerak edi. 3x kvadrat Agar agar tushunishimiz x plus 1 plus. Yo'q, mana tushunish kerak-da buni. Qanday qilib chiqarsak bo'ladi? x chiqarib olsak X plus 2 x plus 1 qoladi. O'sha qayerdan chiqadi? O'sha nimaga tushadi? mana 3x dan x kvadratdan bitta chiqadi. Hozir mana buni qanday qilamiz? X kvadrat o'zi kelgan-ku. Shu yoniga bitta x qo'shamiz. Ya'ni 3x ni bitta x ni olib yozamiz. 3 o'zi qoladi. Mana bizga aytmoqda. 2x plus 2 qoladi. Mana bu yerda ham misol kelganda n degan misol bo'lganda bittasi Seni chiqargan. Javob seni so'gan. Nimaga? Bu nima edi endi? Zormi shu? Tepasi bo'lgan. E'tiborli. Yo'q, 12 bo'lgan. rosa bo'lmadi. 12 past 2 bo'lgan. Ayblar ishlaydi. Ha, bo'ldi. Start bering. Siz oltiga. E'tibormadi. Nega qisqartirgani 6 u 6 yurishida. Siz yaxshi matematika Shunday qilibdi. Ana tushungan bo'lganda amdofin deganga buni shundoq bu yoqda nomer yozilgan tepasida yozilmagan avshat yozib qo'yganman. Rostdan hisoblamagan. Tepasiga shundoq yozilgan. Rasm bor-ku. Endi ikkita osilganini qo'yadi shami. Sotuvchida ikkinchisi teng 9 degan misol bo'lsa agarda savol yozganda x topping debdi. X unda belgilab qo'yadi. Yerda savol bo'lganda yozib qo'ydi. Rossiyada bo'lganda. Yetib bordimi? Xo'p. Mana misol keladi. Mana shunday qildi. X ni yozamiz dedi, uchinchi misol to'qiladi keyin dedi.
Tushundingmi? Ikkisini yozamiz dedim-ku. Mana yozamiz dedi-da u. Ustoz Ustoz, Marina yashayapsiz. Dars o'rganay. eshiklar ustoz. Nima qilamiz? Mana bitta ikkisini yozamiz. 3 ta x tabiiy. Jangiga 3 ta x-ni, bitta x-ni yozamiz. Ikkitasi qoladimi? Realdan. Ha? Boshqa Yozaymi, tushundingizlarmi? Bo'ldi tushunib, x chiqadi, Ha, bu ikkalasidan x-ni chiqaramiz. X plus 1 qoladi. Ikkalasidan 2 ni chiqaramiz va x plus 1. Ikkalasidan x plus 1 bormi? X plus 1 ni chiqarib olsak agar, mana shu qoladi. Bo'ldi ustoz. Yo'qda. Ustoz bo'ldi. Yana bitta ko'rsa ishlamaysiz keyin. Yo 81 ga ishlab kelamiz. Voy. Bir xil qilamiz bo'ladi. O'zi 178. Mana shu qoladi. Sakson uchinchisi. X kvadrat 6x qo'shilgan 8 bo'lsa, qanday ko'paytirib yozsak bo'ladi? X kvadrat qilamiz. 5x qilamiz yana. Ustoz X 5x o'xshamaydi. Ha. 6x 4x plus 2 qilamiz. 4x plus 2x qilamiz. Ha. Shunday. Nima uchun bizda mana shunday? X plus 4 x plus 8 desak, bu ikkalasidan x ni chiqarsak x plus 2, bu ikkalasidan 4 chiqarsak ham x plus 2 bo'ladi-da. Shu uchun x plus 2 ni chiqarsak, nima bo'ladi? X plus 4 degan narsa. Qarash kerak, qiynashtirib olish kerak. Ha, shu ozgina ish ko'p qoldi. Ustoz, qani iqtidorni ko'chirishni tashlashimiz kerak emas, o'zi. Yo'q, Hali iqtidor yozdi. Hali bo'lmasa tashlab ketaveramiz. yo'q, yo'q. Bor iqtidor. Hamma uchun so'rayman. Matematikada emas. Da, matematikada emas. Qiziq shu. Lekin qiziq. Mayli shunaqa qilib ishlab kelinglar qani. Ustoz, xullas, 1 plus 2 lar tushuntirmaysizmi? Yo'q. Qani 1 12. Men tushunaman hammaga. Oson mana isbotlang deb qo'yibdi mana. 3 ni k darajasi-yu. Bu nima degani? 3 ni k darajasi ko'paytirilgan shu birinchisi deganimi? Qo'shamiz 3 ni k darajasi degan, to'g'rimi? Ikkalasidan 3 ni k darajasini chiqarib olamiz. 4 plus 1 qoladi bunda. 3 plus 1. 4 bo'ladimi? Endi son 12 ga bo'ladimi yo'qmi deyapti-da. K-ni o'rniga xohlagan son qo'ysalar agar 3 bo'ladi-ku bu endi. 3 kira 4. 12. Degan 12 ga bo'linadi degan. Mana shunaqa bo'ladi. Shunda shu mavzu to'liqmisiz? Ha, to'g'ri kelinglar. Mana ko'paytiruvchiga ajratilgan joyini kvadrat tenglama degan mavzu bor, o'shani o'tgandan keyin yana bir tushuntirib beraman-da. Kvadrat tenglama bilan osonroq bo'ladi u.